suv. Tabiat boyliklari orasida alohida ahamiyatga ega bo'lib, u tiriklik manbai. Zero, insoniyatning hayoti ham suv va suv manbalari bilan uzviy bog'liq. Qashqadaryo viloyatida aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash borasida mavjud muammolarni bartaraf etish yuzasidan ko'rilayotgan chora-tadbirlar aholining bu boradagi talablarini sezilarli ravishda o'zgarishiga zamin yaratyapti. Taqqoslash uchun birgina o'tgan 2021 yilda Qarshi shahridagi 22 ta mahallalarni va shahar ichki aylanma halqa quvurlarini qurish, rekonstruksiya qilish uchun 186.1 milliard so'm mablag' evaziga 258 kilometrlik ichimlik suvi tarmoqlari qurish va rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshirildi. Ayni paytlarda 7 ta mahallada qurilish ishlari to'liq yakunlangan bo'lib, qolgan 15 tasida qurilish montaj ishlari davom etmoqda. O'tgan yillarda Qarshi shahriga sutkasiga 30-40 ming metr kub ichimlik suvi yetkazilgan bo'lsa, 2021-2022 yillarda olib borilgan qurilish rekonstruksiya ishlaridan so'ng bu ko'rsatkich sutkasiga 80-85 ming metr kubni tashkil etmoqda. 2022 yilda Qarshi shahrida gidro me'yorlashtirilish bosqichma-bosqich amalga oshirilishi natijasida ko'p qavatli uylar joylashgan mitti tumanlar hududi uzluksiz ravishda ichimlik suvi bilan ta'minlanishiga erishiladi. Qashqadaryo viloyati aholisini ichimlik suv ta'minotini yaxshilash maqsadida 2022 yilda viloyat bo'yicha jami 118 ta loyiha amalga oshirilyapti. Shundan 30 tasi obod qishloq va obod mahalla dasturi doirasida 88 ta loyiha investitsiya dasturlari doirasida amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Shundan 2022 yilda jami 1467 km tarmoq tortish 42 ta inshoot qurilishi rejalashtirilgan. Investitsiya dasturlari doirasida 11 ta inshoot 761 km tarmoq, 2022 yilda qo'shimcha mablag'lar hisobidan 27 ta inshoot 152 km ichimlik suv tarmoqlari tortiladi. Natijada viloyatimizda 52 ta mahalla fuqarolar yig'ini ichimlik suv ta'minoti bilan ta'minlanadi. 42 ta mahallalar ichimlik suv ta'minoti yaxshilanadi. Viloyatimizda barcha tumanlarda ichimlik suv tarmoqlarini tortish ishlari, qurilish ishlari jadal amalga oshirilyapti. Jumladan shu G'uzor tumanida ichimlik suv ta'minoti so'nggi yillarda eng past ta'minlanish darajasi bo'lganligi sababli asosiy qurilish ishlarimiz G'uzor tumanida amalga oshirilyapti. Yil oxiriga kelib mana ushbu loyihalarimizni amalga oshirish yakunlangandan keyin 53.6% ga natijaga erishamiz. Undan tashqari viloyatimizda hozirgi kunda Nishon tumanida katta qurilishlar amalga oshirilyapti. Dehqonobod tumanida ichimlik suv tarmoqlarini tortish jadallashtirilib amalga oshirilyapti. Prezidentimizning Qashqadaryo viloyatida tashriflari jarayonida o'sha Qarshi shahrini ichimlik suv ta'minotini yaxshilash borasida topshiriqlari bo'yicha Yakkabog' tumanidan alohida 1200 diametrga ega bo'lgan quvurdan 84 km quvur orqali Qarshi shahar ichimlik suv ta'minoti yaxshilash maqsadida suv tortish ishlari bo'yicha hozir qaror loyihalari tayyorlandi. Loyiha 2023 yildan amalga oshirish rejalashtirilgan. Bu loyihalarni aksariyat qismi xalqaro moliya institutlarining mablag'lari hisobidan amalga oshiriladi. Jumladan, Koson Muborak va Shahrisabz tumanlarida suv ta'minot tizimlarini rekonstruksiya qilish uchun 51 milliard dollar ajratilishi mo'ljallangan. Agar bu loyiha amalga oshsa, 801 km ichimlik suv tarmoqlari tortilishi, 2 ta yangi suv taqsimlash inshooti va rezervuarlari qurilishi, 21 ta suv quduqlari foydalanishga topshirilishini nazarda tutilgan. Viloyatimizning Yakkabog', Qamashi, G'uzor tumanlarida ham yirik loyihalar amalga oshiriladi. Demak, 2082 km ichimlik suvi tarmoqlari tortiladi. Bundan tashqari 8 ta suv taqsimlash inshooti quriladi. Viloyatimiz markazining 250 ming nafar aholisi oqova suv xizmatlari yaxshilanadi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, viloyatimizning Shahrisabz va Kitob tumanlarida ko'p yillardan beri aholini kanalizatsiya tizimlari bilan bog'liq masalalar qiynab kelardi. Shuni inobatga olgan holda Fransiya taraqqiyot agentligining bilan birgalikda yirik loyiha amalga oshirilyapti. Hozir loyihalash jarayonlari davom etyapti. Shuningdek, bugungi kunda Qashqadaryo suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyatida hajmi 10 ming kub bo'lgan suv saqlash inshooti mavjud bo'lib, Qarshi shahri aholisini ichimlik suv bilan ta'minlamoqda. Biroq, yangi texnologik liniyalar va inshootlar qurilishiga ham e'tibor berilyapti. Qo'shimcha yana 4-hovuz qurilyapti. Buning hajmi
10.000 metr köplü bu uşa karşı şaharını uzluksuz içimlik su taminatını yaxşilashga yordam beradi. Bu loyiha qiymati jami 12 milyard mablag' ajratilgan. Shundan 2022 yilda 6 milyard so'm mo'llalashtirilgan bo'lib, qurilish ishlari hozir davom etyapti. Noyabr oyida hovuzimizni qurib bitqazib topshiramiz. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, u suv ta'minot aktsiyadorlik jamiyati tomonidan Qashqadaryo suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyatiga yil boshidan buyon 27 ta maxsus texnikalar ajratilgan bo'lib, bu o'z navbatida sohadagi xizmat sifatini yaxshilashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Shulardan biri yangi nasos agregatlaridir. Nasoslarımız yangi bo'lib Avstriyadan keltirilgan elektr energiya tejamkor bo'lib, Qarshi shahrini 24 soat uzluksiz suv bilan ta'minlashga moslashtirilgan. Bitta knopka bilan kamida 20 ta funksiyani boshqarish mumkin. Elektr energiya qancha sarflayotgani, qancha suv ketayotgani, nasosda qanday talofat borligi aniq ko'rsatib beradi. Oldingi nasoslarimizda bunaqa imkoniyatlar yo'q edi. Qo'l bilan boshqarsa ham bo'ladi, avtomatikki boshqarsa ham bo'ladi. Hozirgi yangi nasoslarimiz umuman ovoz chiqazmasdan sokin ishlaydi. Ma'lumot uchun Qashqadaryo viloyatida davlatimiz rahbarining 2022-2024 yillarda O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan 28 ta ichimlik suvi obyektlarida qurilish-montaj ishlarini amalga oshirish vazifalari ilgari surilgan. Xususan ushbu jarayonlarda G'uzor tumanida ham katta o'zgarishlarga yuz tutildi. 2021 yilda ichimlik suv bo'yicha jam bo'lib 117 km magistral suv quvurlar tortildi. 2022 yilga endi bu yilki dasturimizda har bir xonadonga suv o'lchash asboblari orqali ichimlik suv yetkazib beramiz. Mana shu 2021 yilda qurilgan obyektlarimizdan birida turibmiz. Buni umumiy maydoni 1,5 gektar tashkil qiladi. Bu 34 ming aholiga suv beradi. Bu yerda ikkita mana ko'rib turibsiz, 2000 dan 4000 kublik suv saqlash va tarqatish hovuzlari mavjud. Bu aholiga 24 soat xizmat qiladi. Yana qo'shimcha obyektlarimiz yilma-yil qurilmoqda. Ishga tushgandan keyin G'uzor tuman aholisini 115 ming kishi ichimlik suv bilan markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanish ko'zda tutilgan. 86 ming xonadon hisobiga to'g'ri keladi. 43 ta mahallani qamrab oladi. Loyihalar tayyor bo'lgan. Bugungi kunda bosqichma-bosqich amalga oshirmoqdamiz. Hozirgi kunda tuman markazimizda Tinchlik, Obod, Buyuk Karvon mahallalarimizda ichimlik suv quvur tortishlar amalga oshirilmoqda. Har bir xonadonga o'lchash asbobi orqali kiritib berilmoqda. Har bitta xonadonning oldiga suv bo'ladi. Har bitta xonadonga suv yetkazib beriladi. Har bitta tumanimizda shunaqa inshootlar qurilyapti. Mana Qarshi shahri ham bugungi kunga borib 60% suv bilan ta'minlanish. Hammasi xalq farovonligi uchun bo'lyapti. Mana bugungi kunda qilingan ishlar nafaqat bu O'zbekistonda, qolaversa qo'shni mamlakatlarda ham qilinmagan texnologiyalar asosida qilingan. Eng asosiysi inson omilisiz ishlaydigan texnologiya yaratilgan. Barcha ishlaydigan ishlab chiqarishdagi texnologiyalarning ko'pchiligi O'zbekistonda ishlab chiqilgan. Xudo xolasa 24 soat suv doim berib turish nima sharoitlari ko'rilgan. Mana shu yerda ko'rib turgan suv saqlash sig'imlari butun G'uzor tumaniga suv kerak bo'lmagan vaqtda zaxira sifatida, kerakli vaqtida qo'shimcha sifatida berib turiladi. Elektron tizimidan foydalangan holda ikkita nasos stansiyasi rekonstruksiya qilinyapti, ancha afzallik tomonlari bor. Zamon rivojlanib borgani sayin insoniyatning ob hayotga bo'lgan ehtiyoji ham oshib boryapti. Demakki, sohada o'zgarishlar qilish, yangi texnologik liniyalarni ijtimoiy hayotimizga safarbar etishni davrning o'zi taqozo etmoqda. Albatta, amalga oshirilayotgan sohadagi islohotlar aholining ichimlik suviga bo'lgan talabini qondirishga xizmat qiladi.